Salom, Ibrohim aka. Так. Вот это первый, это o'sha biz aytgan sariq. A mana bu середине bu Qo'qon. Это тоже anavi. Это Shimji. Sariqni aytgan. Mana suvini qarasangiz bo'ladi. Mana. Hozir 500 talik suv borda. 500 talikka mana shu uyimizga kelardi. O'sha suv bor hozir 500 talik shunchalarsi. Ну agar o'rtani ham agar o'shani o'rnaqadan qo'ysak 22 kilovatlikdan 66 kilovatda o'sha 500 talik suvni beradi. Да вот такой коробки будет. Mana bunaqa yashikda bo'ladi. Так. Mana мощность 22 kilovat. Mana. Bu vesi og'ir, lekin 385 kilo. Так, подъемimiz, turbamiz mana shu yergacha ham 13 metr, buyog'i 10 metr. Bu qanchalik tushuntirdim bilmayman, agar bir yo'l ustida kirsangiz ko'rsangiz bo'ladi. Этот Qo'qonskiy.